kimyoviy reaksiya tezligi 30 test a ikki plyus b ikki reaksiya berilgan hosil bo'ladigan modda 2 molekula AB. reaksiya bo'yicha a 2 moddaning sarflanish tezligi 0.03 mol taqsim litr sekundga teng demak har sekundiga 0.03 mol taqsim litr modda reaksiyaga kirishadi a 2 moddadan 30 sekundda qancha modda reaksiyaga kirishini hisoblaymiz 30 ga ko'paytiramiz ya'ni bu yerda sekunda qisqarib 0 mol taqsim litr qoladi faqat ya'ni konsentratsiya qoladi demak nol butun to'qqiz mol taqsim litr konsentratsiya kelib chiqadi 1 mol a modda a ikki modda reaksiyaga kirishgan paytda 1 mol b 2 modda reaksiyaga kirishadi va 2 mol hosil bo'ladi a b moddadan chunki koeffitsiyenti 2 ga teng 0.9 mol bo'lgan paytda esa bir butun bo'ladi demak 0.9 dan 0.9 nol butun reaksiyaga kirishadi va 1.8 hosil bo'ladi a b moddadan endi a b modadan bir mol ta'sim litr hosil bo'lgan bo'lsa bizga aytilyaptiki ab moddaning konsentratsiyasi ikki mol taqsim litrga teng bo'ldi de deyapti demak u reaksiyadan oldin ham bo'lgan qanchadir agar ikki mol bo'lib qolgan bo'lsa bir yuz sakkiz ayirsam reaksiyadan oldin nol ikki mol taqsim litr bo'lgan bo'lishi kerak va bizga shuni so'rayapti uning boshlang'ich konsentratsiyasini toping deb aytyapti s varianti olishimiz kerak nol ikki mol taqsim litr bo'lgan bo'lishi kerak